Bugun biza Minecraft klanlarini ko'ramiz. Birinchi Minecraftimiz bu birga o'zinglar boshida ko'rgansizlar. Xo'p, birinchi mana bu Terminator kirdinglarmi? Kirdingizmi demoqchi edim. Xo'p, bo'ldi, mana Terminator kirdi. Va barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan o'sha men Fayzi. Xush kelibsizlar bo'ldi yangi videoga. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqarmaysizlar. Xo'p, mana o'sha Minecraft ozgina yangilanibdi. Xo'p, yana nimalar bor ekan mana o'zinglar ko'rib olinglar. Xo'p, mana oddiy Minecraftdan nima desam bo'ladi, cho'pilgan desam bo'ladi-yu, yo'q, cho'pilmagan bilmadim. Lekin xo'p, bola ish qilib mana shunaqa bloklar yangilanibdi. Oy, to'g'ri, shu yerda bir narsa ko'rgan. Mana slime blok ham bor ekan. Voy, bu bedrockdan, bedrockda bor demoqchi edim-da. Javada ham bor, ammo kuchliroq versiyalarda bor-da. Xo'p, bola mana TNT o'zgaribdi-yu, ko'rdinglarmi bular? Xo'p, mana bu slime blok va almaz va mana oltin va Ela bola, xo'p, bola endi keyingi Minecraftga ham o'tsak bo'ladi. Bu Craftsman Games o'sha o'ynaydigan Minecraftim. Xo'p, let's go. Create world va tushadigan, qorli spawnerda tushibmiz bola. Xo'p, barchaga assalom do'stlar. Ana shu Craftsman Gamesga bola ko'rdinglar. Mana shu Craftsman Games o'zimning skinimdan aylanaydi, zo'r deya. Xo'p, bola. Mana o'sha narsalar o'zgarmabdi-yu, qaranglar. Xo'p, mana bu keyin nima bo'lsa endi keyin mana bu va mana bu va nima mana shularning bittasida, qarachida bola. Xo'p, mana ko'rsataman, mana bu va mana bu va yana bu. TNT portlatma. Xo'p, bola, mana bu. Xo'p, mana bola ko'rdinglar, keyingi Minecraftga ham o'tsak bo'ladi. Bu Minecraft o'sha Mojang siz kutgan Minecraft, o'sha qaranglar, juda ham zo'r Minecraft. Ammo bitta narsasi bor ekanda, bola, buni internet bilan ulab bo'lar ekan. Bu juda ham achinarli bola. Xo'p, endi bola o'sha Minecraft bo'ldi. Mana shu narsalar o'zgarib ketgan bola, ko'rdinglar, o'sha Minecraftdan ham, Mojangdan ham farqi qolmabdi bola. Mana bedrockdan chopilgan hammasi, qaranglar bola, bedrockdan chopilgan. Mana bu grafikalari ham, mana bu blok qaranglar-da, qaranglar, bedrockdan chopilgan. Ishonmasanglar, bedrock versiyasini. Xo'p, bola. Mayli, sizlar bilan Fayzer bo'ldi. Keyingi videolarimda ko'rishguncha kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yamiz bola.